Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, Zo'r TV telekanali va albatta sizning fayzli va nurli xonadoningiz mehmoni bo'lib turgan shou Bo'shak shubhasiz Aldama meni. Bugungi mehmonimiz ham qiyin vaziyatlar og'ushida qolishi aniq. Ularning hayotidagi mishmishlar va turli xil jumboqlarga birgalikda oydinlik kiritamiz. Tanishing, blogger va xonandalikda qator muvaffaqiyatlarga erishgan ijodkor Ozoda. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Umuman olganda inson borki, uning ortidan turli xil gap-so'zlar, mishmishlar xolaymizmi, xolamaymizmi albatta bo'ladi. Albatta bo'ladi. O'zi umuman mishmishlarga qanaqa qaraysiz? Bitta qarayman, qaytib qarayman bo'ldi. Bitta qaraysiz. Biz esa shu o'rinda hamkorlarimizni eslatib o'tamiz, bitta qaragan holda. Demak, dasturni tasvirga olishda yaqindan yordam berayotganligi uchun Flowers Garden do'koniga va shu bilan birgalikda Mercy mebellar uyiga alohida minnatdorchilik izhor etamiz. Tayyor bo'lsangiz, boshlaymiz. Tayyorman. Demak, ko'rsatuvimizni ko'rgansiz? Albatta. Bilasiz? Albatta, bilaman. Qanaqa bo'ladi? 5 soat berasizlar. To'g'ri javob bermasa, javob bergisi kelmasa, shart bajaradi. Bir naql bor-da, ko'p joyda eshitiladi yoki ko'p o'sha mashhur insonlarni tarjimai holiga, uni tarixiga bir e'tibor qaratsak, ijodkor qachon yaxshi ijodkor bo'la oladi? U Alloh yuqtirgan iqtidor bilan birgalikda baxtsiz bolalikni boshdan kechirgan bo'lsa deyishadi. Sizda hayotingizda ham nazarimda xuddi shunday baxtsiz bolalik davrlari bo'lgan. Qiynalgan kezlaringiz. Shu haqda biroz to'xtalib o'ting, keyin dasturni boshlaymiz. Qiynalgan kezlarim. Endi hozir yoshingiz katta bo'lgan sayinchi ko'z oldimda bolachalar o'ynaganini ko'rsam havasim keladi. Nega men shu bola bo'lib o'ynab yurmadim? Chunki bizda endi qiyinroq sharoitda bo'lganimiz uchun ko'p vaqtimiz mehnatdan o'tgani uchun bizda o'ynab kulib ulgurmadik bu narsaga. Endi bo'ldi bu narsalar. Qiynalganmiz, chunki yolg'iz onamiz bilan qolganmiz. Yolg'iz onam shu darajaga yetkazgan. Qiyinchilik bo'lganda. Qanaqa uyda istiqomat qilgansiz? Bu narsani men oldin ham Instagram tarmoqlarida ko'p ta'kidlab ko'rsatib ham o'tgan bo'lganman. Uy olgunimizgacha biz shu 12 yil vaqt mobaynida ijarama-ijara, bir issiq bir sovuq uyda oilada yashaganmiz. Qiynalgansiz endi? Albatta, qiynalmasa menimcha inson bir narsaga erishishi qiyin bo'ladi. Shu qiynalgan davrdan keyin ham balkim qiz bola boshimiz bilan hozir shu joyda siz oldingizda o'tiribman. Olqishlab qo'yamiz. Bunga ham yurak kerak. Albatta. Madonat kerak. Aynan mana shu ba'zi bir yulduzlarimiz qaysidir bir darajaga erishgandan keyin ortdagi tarixni o'chirib yuborgisi keladi. Bir yil qancha kun bo'lsa, har kun kechasi o'zim ijod qilgan narsalarim, o'zim ko'rgan narsalarim, o'zim qiyinchilik ko'rgan narsalarim hammasi kechik payt yotishdan oldin esga olib, kliplarim bo'lsin, qo'shiqlarim bo'lsin, nima bo'lsa hammasini ko'rib, o'zligimni unutmaslik uchun har kun kechasi ko'rib yotaman. Bu narsa men ertangi kunim yaxshiroq bo'lish uchun, yaxshiroq ishlashim uchun, yaxshiroq o'zimga kuch berishim uchun foyda beradi va o'zligini unutib olgan inson uzoqqa bormaydi deb hisoblayman. Shu o'zligini unutib olmaslik uchun ham har kuni o'zim sinovda o'tkazaman kechasi. Demak, birinchi savol, qadrli do'stlar, Azoda asli Qozog'iston fuqarosi va O'zbekistonda bugun ijod qilyapti. Keling, birinchi savol quyidagicha bo'lsin. Aynan bloggerlar uyiga taklif etilgansiz. U yerda qator o'sha bugungi kunda nomi chiqqan bloggerlar bilan do'stlashgansiz, tanishgansiz. Uning oxiri barchasi ham yaxshilik bilan tugamagan. O'rtangizda munosabat qochgan mashhur bir blogger bor. U kim va nima sababdan u bilan janjallashib qolgansiz? Kim ekan u? Keling, uni yaxshi bilasiz, yaxshi bilasiz. Yo, men o'zi hech kim bilan urushmayman. Bo'pti, xo'p, sizga to'g'ri deya qoladigan odatlarim, joylarim ko'p bo'ladi. Lekin aynan kim ekan, o'shunga hayronman. Ko'pchilik meni yo'limni to'sishga, meni haq-huquqlarimni iste'mol qilishga harakat qilganlar ko'p bo'lganda, men ahamiyat bermay ketgan joylarim ko'p. Shuning uchun imri qaysi biri ekan u deyapman. Ha, yaqin do'st bo'lgansiz. Aynan bloggerlar uyida birgalikda ijod qilgansiz. Keyinchalik esa munosabatlar tuyagan va u bilan yarashishingizni ko'pchilik xohlagan. Anglab yetgan bo'lsangiz, kerak kim haqida gap ketayotganligini. Xo'sh, nima bo'lgan o'zi voqea? Ularni ismini aytishingizdan oldin gapirib bering. Nima bo'lgan? Bildim kimligini. Eng yaqin o'rtog'im.
Biz hali ham do'stmiz. Hammasi yaxshi hozir. Hozir yaxshi. Hozir yaxshi. Ungacha nima bo'lgandi? Ijod boshlaganimizda men birinchi boshlaganman, keyin tanishganmiz, yaxshi do'st bo'lganmiz, tanish bo'lganmiz. Yaxshi ikkalamiz ham ijod yo'limiz o'rib ketgan, xudoga shukr. Yaxshi xalq og'ziga tushganmiz va bir ma'lum vaqt bizning uchinchi o'rtog'imiz ham bor. O'sha bilan ikkalalari gap talashgan holat bo'lgan. Va mendan ham xafa bo'lib, men bilan ham nima dedim? Orozilgan payti bo'lgan. Ya'ni tushunmovchilik bo'lgan o'rtada. Shunda ham men hech kimni urushmaganman. Bo'ldi, xop deganman, bo'ldi. Oradan menimcha adashmasam 1 yilga yaqin. Agar adashmayotgan bo'lsam 1 yilga yaqin, yarim yildan ko'proq vaqt o'tgandan keyin ko'pchilik yarashimizni xohlashgan. Kimlar? Yaqin insonlarimiz. Ulardan biri Halima xon opamiz. Endi ikkalamizdan ham yaxshi inson, yaxshi muloqotda bo'lganlar. Endi chunki bizda tushunmovchilik bo'lgan oramizda. Tushunmovchilik bo'lgani bilan men hech qachon chiqqanda u ham men ham yomon haqida gap gapirmaganmiz, chunki haqiqatan tushunmovchilik bo'lgan va o'tgandan keyin yarashib ketarmiz degan niyat bo'lgan va oradan vaqt o'tgandan keyin biz bir oy safarda bo'lganmiz, bir katta proyekt orqali va o'sha proyektda hamma yarashila degandan keyin kechirim so'ragan. Albatta. Kim? Lil Xurramov. Lil Xurramov. Hozir munosabatlar qanday? Yaxshi, yaxshi. Endi aytaman, o'sha paytda tushunmovchilik bo'lgan. Dididi gija-gija gap bo'lgan, o'sha paytda tushunmovchilik bo'lgan, endi hozir yaxshi. Bir-birimizni yaxshi tushungan holda yaqin tanish o'rtoqlarimiz. Sizga javob berishga oson bo'ldi nazarimda, endi qiyinroqlarga o'tamiz. Javob berish oson bo'lmadi. Xo'p, azoda blogerlik faoliyatini boshlaganda O'zbekistondagi taniqli bir bloger yigit unga oshiq-moshiq bo'lgan. Afsuski, hozir ularning munosabatlari oshiq-moshiq bo'lgan. Yaxshi bilib turibsiz. Xohlasangiz suratini ham namoyish etsangiz. Qani ko'raylik. Qo'yib yuboramiz. Chunki endi baribir qiz bola bo'lganimizdan keyin bloger tanishlarimiz bo'ladi. Gapirib ko'radi, gap otib ko'radi, til bilan biz o'zimiz tilimiz aytganda gaplashishga harakat qilib ko'radi. Lekin men hamma bilan yaxshi munosabatda, aka singil munosabati bo'lgan. Hech kim bilan unaqa yaqin munosabat bo'lmagan. Lekin kimlar? Kimlar? Xo'sh. Ayni. Yo'q, men mart ishini qilaman. Xo'p, qanday bo'lgan tanishish? Tanishish endi shu qaysi bloger menga gapirgan bo'lsa, demak, shu blogerlik sferasida tanishganmiz, gaplashgan, qo'limni so'ragan ko'pchilik. Demak, ko'rib turibsizki, hali erga tegmaganman, oila qurmaganman. Demak, men hammasini javobini berib. Tayyormisiz? Tayyorman. 1 2 3 qani ketdik. Bismillahirrohmanirrohim. Ko'rganman, deyman, tashqaridan odatinglar bor tepadan. O'zi tushadi, kelavering. Men pastaman dedim. Ochamiz. Ey xudoyim. Alloh kuch quvvat beradi. Gapirib yuboring o'sha blogerning kimligini. Ha, ko'p ular. Ay, mucha chirkanch. Olamiz. Ey xudoyim. Qo'rqmang, qo'rqmang. Ilon go'shtidan sho'rva ichganmisiz? Ey qo'rqsin. Voy qimirlashini. Men uxlamayman kechasida, yo'q, uxlamayman rosa. Real uxlamayman. Kechqurun uxlayotganingiz katta bo'lmay ilon. Olay tezroq. Nima keldim o'zi? Borma shu kursida deyishmadi o'zi bor-u. Deyishmadi? Mana mashetidan o'shay. To'xtang, to'xtang. To'xtang, bo'ldi, bo'ldi, to'xtang. Zo'r o'sha to'g'irlab ham berdim mana. Mana. Kallasini yo'q qaratib qo'ydi. Ey, amallim osti qop. Oli. Kimdir yo'qmi, jasorati borinda erkak deb olaraman deydigan. Hozir ichimizda tashlab tashab qolgan odammi degan. Ha, bo'ldi. Va'da, mana hech narsa qilmayman. Siz hech narsa qilmaysiz shunday qarta. Yo'nam, jonimga tepib ketib o'zim tushib beray dedi hozir oxir bor. Ey xudoyim, yo berim bismillahirrohmanirrohim. Sekin tepib ko'ring, hech narsa qilmang. Vay ona. Nima qilib qo'ydim ha? Ilon uxlab ham qoldi. Oli. Shuni mahkam. Shuni, shuni. Ey, o'challasiz, o'chib qo'yas qaytaga. Mahkam o'sha unaqa o'sha bo'lmasa, mahkam o'sha ko'tarib olib qo'ying. Soling idishga. Soling. Qani?
Bana türüptü. Yok. Yok kimliğini ayıtayım. Bana ilişimde uşak durup, ola siz bunu da sop koyun. Yok ona kası gelmez. Taktayın uzun bile. Bana iliş koyun. İlişimi de koyayım. Yok onu da kas. Bana iliş. Bunda onu da okul torta of geleyim. Mey. İliş yamışayım. Yok o bulanmaz. Aki toktayın. O bulanmaz. Sosan buldu. Berin gel. Takasız etkiniz bu mevcut bu hayatta. Lan koçtu. Biz devam etmemiz. Geldiği üçüncü savol. Umuman yakın dostlarınız var mı bloggerler orası? Ha, var. Kimler? Şimdi hiç haklayamam kop. Var. Aha, düşünürlü. Bana şu bloggerler orası da aynen özünüzü cemaatdaşınız bilen. Münasebetleriniz hem kaçıp kalganından haberdar mısınız? Hı hı. Dedi, gap söz. Mana şu mişmişler bilen yakın bir dugonangiz, opangiz deyimiz mi, singlingiz deyimiz mi? Qaysidir ma'noda ortadagi o'sha rishtalar uzilgan. Kim va nima uchun bunday holat bo'lgan? Biz o'sha akamiz bilan xizmatga ketganmiz viloyatga. Qaysi akangiz bilan? Bahrom aka bilan xizmatga ketganmiz. Keyin bir yarim jamoamiz ketganmiz xizmatga, u mana xizmatning tadbirim bo'yicha keyin yarım jamoamiz Toshkentda bo'lgan. Kelganimizdan keyin men gaplashib, men salom alayka qilganman, gaplashganman. Meni rostakasin bu yerda nima bo'lishdan bo'lganidan xabarim yo'q, chunki jamoamizdagi inson bilan salom alayka qilganman, ko'rishganman, nima bo'ldi deganman, hammasi yaxshi degan bo'ldi. Ammo hozir ham ko'rishgan, salom alayka qilaman, salom alaykum bor. Kim? Muborak opa. Kim? Muborak opa. Familiyasi? Muborak Abdullayeva. Muborak Abdullayeva. Endi babir javob bo'lgandan keyin xafagarchilik bo'lib qolishi mumkin. Unaqa bunaqa bo'lishi mumkin. Men masalan har kuni ham jamoa bilan yurmayman, chunki o'zim ishlarim bor, boshqa ishlarim bor. Tushunmovchiliklar bo'lib qolgan bo'lishi mumkin. Bizda boshqa proyektda ham birga ishlaymiz. Ko'rganda har doim salom alayka qilaman. Demak, ayni chog'da agar qarshi bo'lmasangiz, o'sha siz kuylagan taronani birgalikda eshitamiz, aniqrog'i siz xirgoya qilib berasiz. Undan keyin esa biz 4-chi savolga o'tamiz. Qo'shiq uchun tashakkur, biz davom etamiz. 4-chi savol. Xo'sh. Qo'shiq aytdingiz. Tabiiyki, aynan blogerlikdan qo'shiqchilikka o'tdimi deya ensa qotirgan san'atkorlar ko'p bo'lgan. O'zingizga ham bo'lishi mumkin emas, bilasiz ham. Sizni aynan qo'shiq aytganligingizni tanqidga olgan 3 nafar ijodkorning kimligini bilmoqchimiz. Mashhur xonandalar orasidan. Yoshligimda qo'shiq aytganman, to'g'ri. Jonli zo'r etolmasligi mumkin. Men tajriba kam bo'lishi mumkin, lekin onam uchun qo'shiq aytdim, xalq juda yaxshi qabul qildi. Yana so'rashgandan keyin o'sha ikkinchi qo'shig'imizdan chiqardik. Ko'rib turibsizki, yoshlar orasida, hatto kattalar orasida, hattoki chet davlatlarda ham juda ham ommalashib, 1-2 pog'ona ko'tarildim. O'sha paytda bo'ldi. Vayn olib yurgan qiz qo'shiq aytishni boshlabdi. Unaqa bunaqa deb ensa qotirganlar ham bo'ldi. Hattoki men o'sha ovoz yozdiradigan joyga borib, "Shu ham endi qo'shiq aytvotida" deb turib, "Ne shu qizning qo'shig'i zo'r chiqadi" degan bo'lishi inson bo'lganlar ham bo'lishi mumkin. Endi men u narsani to'g'ri qabul qilaman. Chunki men to'g'ri qo'shiqchilik bo'yicha o'qimaganman. San'atkorlarimiz, opa-akalarimiz o'qigan. Balki bir tomondan o'shanga jahllari chiqib gapirgan bo'lishlari mumkin. O'ziga konkurent deb bilgan odam gapiradi. Men ahamiyat bermayman. Demak, meni o'zlari anaqa bilishgandir deb o'ylayman, bo'ldi. Xo'p, kimlar? Bilmayman. Ya. Yana shart bajarasiz. Shart bajaraman. Aniqmi? Aniq. Xo'sh, nima qilamiz? Shart bajaramiz. Shart bajaramiz. Bajaramiz. Ketdik. Voy, Allohim. Nima kutyapti yana? Voy, xidi chiqdi-yu, burq ketdi bir. Ochingmi? Oching. 1 2 3 Nima bu? Nima bu? Of! Nima bu? Faqat bilan baligini jibir-jibir qilib yuribdi nimadir. Buni ichida tangalar bor. Vay! 3ta tangani topib, bu yoqqa olib o'tishingizni so'raymiz. Vaqt ketdi. Vay ko'nglim. Foy. Foy.
ketdi. Xo'p, qaraymi, bir tekshirib ko'ray, nima bor ekan ustida. Mikrofoningiz ko'tarilib ketyapti. Aka, hozir mikrofonni to'xtab turing, o'zingiz ko'tarilib ketmasam bo'lmas. Yo'q, doim Parvardigor o'zi saqlagan. Men ana bijir-bijir qilib yuradigan to'rt oyoqli qora narsa bor-ku. Kichkina mayda turadi. No, o'sha sudriydi, nima o'sha edi? Chumolim. O'shandan qo'rqaman, bu nima bu? Men bir ana noyob bir jonivor haqida gapiryapsizmi deb o'ylayman. U chumoli ekan. Vay, vay, ona. To'rt oyog'i bormi deydi, nima edi, nima deysa? Ya, uni bilaman. Nima u? Qo'y deb deysa. Otmi? Ana! Bitta. Yana ikkita baqir chaqir qilishingiz kerak. Okay, to'xta bratchka, o'z o'ldiraman, urgan joyingiz bo'ladi hozir. To'xtab turing, to'xta, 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 qani, qani. Uy, fuy, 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 fuy. Ay, tilda izlasam bu raqizni bastim, ha? Tilni topsa bo'lmasmi bundan ko'ra? Ne qurt qo'lingizni? To'xta. Kurtlar bilan yaxshi chiqishar ekansiz. Voy, to'xtab turing aka. Voy, siz qochyapti ular ham. Bitta qoldi. Bitta qoldi. Bo'ldi. Olqishlab qo'yamiz. Xo'sh. So'nggi savol. Aka bering, skoro keladi, tezroq qaytay. Artist loyihasi haqida gaplashmoqchimiz. Artist loyihasi. Aynan ushbu loyihada sizning singlingiz Zebo ham ishtirok etadi. Qaysi hakamdan jahlingiz chiqdi? Holatni o'zingiz ham bevosita kuzatgandingiz va voqea nima bo'ldi? Sinim chaqir, sinimga bering bu savollar. Siz voqeani asosida bo'lmasangizda, lekin bilvosita ishtirok etganligingiz uchun, ana shu yerda kuzatganingiz uchun sizga berishga majburmiz. Men uydan chiqib ketayotganimda sinim aytdi. Agar saqada savol bo'lsa, javob berman dedi. Iloji yo'q. Endi sinim oliy ma'lumotli, tugatgan, Amirsta shahrida o'qigan vokal bo'yicha. Aynan siningizni ijrosiga kim qanday fikr bildirdi? To'rtta juri a'zosi bor edi. Alisher Karimov, Murojida Payulchiyeva, Aziz Rajabbi, Milena Matmusayeva. Kim izoh berdi siningizga? Salbiy izohni kim berdi? Milena Matmusayeva. Kim? Milena Matmusayeva. Nima dedi? Endi efirdan ko'rishadi, nima qilaman uni men gapirib? Yo'q, sizdan eshitmoqchimiz biz. Endi yaxshi aytmadi shekilli, qo'shiq umuman yoqmadi dedilar. Men o'sha ichki qaysi juriga, chunki ular o'qigan bo'lgandan keyin shu o'rindiqda o'tirishibdi. Shuning uchun shu fikr aytishdi, endi to'g'ri qabul qilamiz. Biz ham javobingizni to'g'ri qabul qildik degan umiddamiz. Albatta. Ko'rsatuv haqida fikrlaringiz. Hey. Tugadimi? Tugadi. Ko'rsatuvga gap bo'lishi mumkin emas. Men bundan qo'rqaman deb o'ylamadim. Bu oyim aytib turdi, Valerian ketib borgan, ilon-pilon beradi dedi, haqiqatan berdingiz lekin. Zor. Ichimdagi anchani yig'ilib qolgan g'uborlar baqirgani chiqib ketdi lekin hozir. Zo'r bo'ldi. Ko'rsatuvga gap bo'lishi mumkin emas. Uyda kimlar muxlislik qiladi? Aldama meni. Voy, hamma ko'radi. Hamma ko'rsatdi. Yomonlab ko'rasizlarmi yo yaxshilab ko'rasizlarmi? Yo, yaxshilab ko'ramiz. Shu qiynagan paytda ha, o'lay deb qo'yamiz bo'lni. Tushunarli. Demak, uyingizda voy o'lay deydiganlar yana 2 hissa yoshadi bu ko'rsatuvda. Xayrlashib qo'ysangiz bo'ladi, marhamat. Avvalambor taklif uchun kattakon rahmat. Bizani sevib kuzatuvchi insonlarga kattakon rahmat, hurmat uchun. Baqir chaqirga ahmat bermaysizlar, emotsiya chiqib ketdi. Va ba'zi berilgan savollar bo'ldi, ba'zi berilmagan, berilgan savollarga javob berilganlar bo'ldi, berilmaganlar bo'ldi. Shuni iltimos qilardimki, har bir inson o'ziga har xil xulosa qilib olmasin.
Ya'ni hech kim hayotda kirib yashamagandan keyin uni hayotida aniq voqeani hech kim bilmaydi-da. Misol men ham aniq voqeani hozir ochib aytmam, chunki u mening hayotim o'zini qolgan yaxshi dedim bo'ldi. Kelishmay qolgan insonlarimni yaxshi chiroyli qilib yopib ketdim bo'ldi. Men xohlamayman kimningdir orqasidan o'shnaqa qilgan, menga bunaqa qilgan deyishni xohlamayman. Chunki bo'lgan o'sha qilgan insonlar ham bor, lekin xohlamayman chunki hammasini bir Allohga izniga qolganmiz. Bu uchun biz bandamiz, hech kimni o'rishishni ham talashni xohlamayman. Mazza qilib kulib yashnab yashanglar bo'ldi. Qolgani o'tib ketadi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ko'rishguncha xayr azizlar.